Senikida qalin bo'lmasa, meniki bug'doy rang, ya qanchaloq. Maniki bug'doy rang. Havas qilasan, qanchaloq. Bug'doyrang qop qora negr. Qop qora. Qo'toq deyapsan sen o'sha gapga. Qo'toq deyapsan. Qop qora. E нахуй, ya просто borku, man alamim kelgani, bu qanjaloq aytyaptida, turistlikingni bor deyapti. Man aytdim, turistlikim yo'q dedim. Kursingiz Mana bor edi. Dedim. Agar bo'lmasa omingni ko'rsatasanmi desam, bu ha dedi. Bor, Ha o'ynayman dedi. Tursingiz borligini hamma ko'rib o'tiribdi. E xudodan qo'rqmaydigan qanjaloq. E bunaqa uyingizga xudoni qo'shmang billat. Ya qanjaloq qandoq qilib kirasan? E basharangga sikasani. Ha, qara. Mana bu bitta rasm quchoqlab kelibdi-da. Mani shahini o'rniga mani xotinimni sikib bering, yoki onamni sikib bering debdi. Man geyman. Debdi. Atami? Shunday Ko'rasanmi? qiling. Man geyman debdi. Shunday qiling. Sani dunyoga keltirib, qara, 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 egi, qara, deb, onang omini og'ritgandan san harom geni tug'aman deb. Ham onang omini og'ritib og'ritib san geni tuqqan. Katta bo'lsang ham baribir onangni siktirib yuradigan ge bo'libsan-da. Mana shu yerda o'tirgan erkaklarni qo'tog'ini yebsan, itdan tarqagan itni bolasi ge qilma onangni eshakchi ko'r. So'kib bir marta so'kasan. Men xotiningni sikdim, onangni sikaman, qizingni sikaman, opajoningni sikdim. E onaginangni o'ziga sikdim men seni. Ko'rding? Mana kayf qilding. Sen tug'ilayotgan payting onangni omini og'ritib tug'ilding. Katta bo'lding, onangni omini siktirib yuribsan. E seni qarada buni onajon, shu onajoningni eshakchi ko'rdi. Blok qilinglar, bu haromi ge bu. Bu ge onangni eshakchi. Ertalab kechgacha sikib o'tirsam ham onasini ketmaydi bu haromi. Blok qilib yuboring gulni. Bu onasini eshak. Og'ziga to'ldirib chichib yuboring. Dasingda blok qilib yuboring buni gina. Bu onangni eshakchi ko'rdi gida bu. Oq padar bu. Oq padar bo'lmasa so'kib kelib oilasini so'ktiradimi bu oq padar? O'zi mana qanjalog'i bilan kayfiyatimni buzdi. Qaysi biring so'kib kelsang borku, oilangda nechta ayol bo'lsa, agar dayuz bo'lmasang menga so'ktirma. Muzur erkak bo'lsang menga so'ktirma. Agar dayuz bo'lsang bemalol so'kib kelgin, so'kkaman. E qanjaloq, senda labz bormi sen qanjaloqqa? Uf, onasini eshakchi ko'r. Qanjaloq bosing. Hozir itaraman sizni. Siz asbobchangizni ko'ramiz hozir. Qara, mayli, on berma. E, omingni ko'rsatma. Давай, man yot. Короче, on berasan. Inqillab berasan. Men uraman. Давай. Давай, bo'l. Давай. Oming, Ko'rsatasiz lekin. Ko'tarib ber menga. Urganizni ko'rsatasiz. Давай. Bo'l. A jonim. A. Inqillab ber qanjaloq. Sezilmayapti. Kichkinaligidan munchagina ekan. Qanjaloqlar qayer? Odamni asabimga tegma нахуй. Давай. Bo'l, inqillab ber. O sezilmayapti. Bilay. Давай. Anqilladi. Ha, yang'inda a deb o'tiraymi? Eshakni qo'tog'i kerakmi senga? Rahmat. Eshakni qo'tog'i kerak bo'lsa sen qo'nasanmi? Onangga eshakni yaxshi ayol. Mana shunchaginadan ham to'yadi. To'ymaydigan fohisha Da, mana bundan ham to'ymaydi. Давай. Anqilla, anqilla qil. Inqilla ber. A. A. Ominga sikaman deb oyog'ingni ko'tarib ko'tingga resk tiqib yuboraman. Bo'l. Давай. Bu sezilmaydi, munchagina. Munchagina u sezilmaydi. Qara, qara, qara. Oyog'ingni ko'taraman deb ominga kasal qilayotgan paytim ko'tingga kiradi-da. Voy ko'tim deb qochasan. Давай, bo'l. Давай. U sezilmaydi, Rajo. Xuddi tichganday biladi, biladi odam. Onangga deb, seni sevgan yo'qdir. Men Bitta gul bormi, Baku? Kirsam seni oming og'rimaydi. Nima uchun seni omingni qalinligi mana shuncha. O om qalinligiga kiradimi, chakinga kiradimi? U san Mana shuncha onasini emsin, mana shuncha biladi. Bitta gul bormi, balkon? Bitta gul. Bitta gul beringlar. Bir dona gul beringlar. Bir dona gul bormi? Bir dona gul beringlar. Xura, xura. Ayilbek, rahmat. Bitta yutib shunday shart berayda, kuttini gapirtiraman, rajon. Kuttini Sanada gapirtiraman. bormi, biron kishida yo'qmi? Mana shuni. Nuriga aka, rahmat. O'layda, rahmat. Uch ikkisida kim bor? Rahmat. Uch ikkisida kim bor? Jonim, o'layda. Ha, 69. Nima deydi bu qanchalo?